Boshlab ol, Demirda aslahalar sini ketdi, videoni yoqish esdan chiqibdi. I стоп, bitta qismini qoldiramiz. I to'xta, зачарованный oltin olmay olay. Keyin boshlaysan PvPni. Endi PvP boshlandi. Yutqizgan 100 blokdan water drop qiladi. Yech. Ha, bir qismini qoldiraman dedim-ku. Yech nimani? Nimani? Ya bo'ldi, ko'krak qoladi. Namuncha senga kayf. Sani aslag'aning sinib ketganiga men aybdor emasman. Sana mani to'xta, maniki yomon qattiq qotyapti. Ебать. Ебать, deb. Shuna deydi-yu. Kim? YouTube'dagilar. Demirda aslaqalar avash yo'q, ikki dona zarbaga bormasa ham kerak. Yonma. Yonma, yo, yonma, yo. Нахуй там бот, блядь. Ana, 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 o'ladi, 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 o'ladi. O'ladi. Joni вообще bitta kam. Manga farqi. Bo'ldi, men o'ynamayman. Ket. Obunachilar, bu videoni ikkinchi qismi, birinchi qismi yetmay qoldi joy, shunga ikkinchi qismini ham olyapman. Mana Demir sakrayapti, lekin aytib qo'yay. Men uni men o'ldirmadim, Creeper o'ldirdi, lekin u мужик ekan, baribir sakrayman dedi. Давай, Demir, sakrama, yozyapman videoni. Ha, olyapman ekan. O, qani, qani, qani? Bo'ldi, ye. Qani, serios? Qani, mana qotib qoldi. Ana, oldim, oldim. Ha, bo'ldi, zo'r ekansan. Bo'pti. Bo'ldi, jigarlar, xayr, chao, kakao. Стоп, birinchi o'ldirib qo'yay, o'ldirib qo'yay, o'ldiray, o'ldiray. Kontent, kontent, kontent. Ha, bo'pti, xayr.